Avtomatim qani? Meni urush bir komandir agar avtomat topmasam aytaradi meni. Lazim! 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 Kecha kiygan yap-yangi forma rasvosini chiqaribsan-ku. O'q-po'q yedingmi, jo'ra? O'qni o'zini yesang bo'lmasmidi? Tur, ketdik. Salimaga bergan va'dalangchi. Dushman kelyapti, tur. Ay, lama men seni nima qavalab ko'tarib olaymi yelkangga? Tur, kelyapti. Tur. Hozir dardisir jonimga deng, buni qo'l nima chiqargin, shu qo'ling bilan ishlasang bo'lmaymi? Tur, ertaroq ketdik, ey. Tur, kelyapti dushman deyapti. To'xta. Meni tashlab ket. Bu buyruq. Ey? Kimsan sen menga buyruq berasanmi? Do'stim, sen bilan o'tgan har bir kunimdan roziman. Meni tashlab ket. Yo'q! Tashlab ket. Yo'q! Tashlab ket. Do'stim, senga anchadan beri bitta gap aytolmay yuruvdim. Biz birga bo'lolmaymiz. Yulduzimiz yulduzimizga to'g'ri kelmaydi. Sen bilan birga bo'lishimiz ota-onamiz qarshi. Nimalar deyapsan? Men boshqacha tashlab ketishni bilmayman.